bilasizlar, mana men imeyka kod masalasi bo'yicha o'z arizamni to'ldiryapman. Xohlasa video davomida yana kerakli ma'lumotlarga ega bo'lasizlar, do'stlar. Mana men pochta bo'linmasidaman, mana sizlar ko'rib turibsizlar, guvoh bo'lyapsizlar, hurmatli yurtdoshlar. Arizalar to'ldirib bo'ldim mana. Xolos, endi pochta xodimiga topshiramiz. Davom etamiz. Hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, imeyka masalasiga keladigan bo'lsak, mana men 3 soat mobaynida arizamni yozdim. Pochtaga, o'zingizlarga yaqin joyga pochtaga borsanglar, bo'lmasa 1170 ga telefon qilsanglar, sizlarga ma'lumotlarni beradi operatorlar. Men bordim, 3 soat mobaynida arizamni yozdim va akalarni kompyuterxonada registratsiya kutib turdim va 1-2 soatda, xullas 3 soat mobaynida men imeykamni ochtirdim. Meni imeykamga kimlardir sol biz Yanisaga o'tib kelganimiz uchun kimlardir olib qo'ygan. Shu sababli imeyka kodlarini boshqaga registratsiya qiling. Men u oldin qilingan odam nomini o'chirtiriladi va o'ziga imeyka kodingiz o'ziga registratsiya qilib va imeyka kodlarini o'zingiz ochib olish shart. Xullas, do'stlar, video davomida ko'rdingiz.